يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي بسم الله الرحمن الرحيم قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يتع الله ورسول فقد فاز فوزا عظيما قال سبحانه وتعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد barcha maqtovlar hamlar alloh subhanahu va taologa xos bizlar alloh taologa hamlar aytamiz o'zimizni nafsimizni yomonligidan shumligidan alloh taolodan panoh so'raymiz kimniki alloh taolo to'g'ri yo'lga hidoyatlab qo'ygan bo'lsa o'sha to'g'ri yo'ldan zalolatga yo'laguvchi zot yo'q kimniki alloh taolo zalolatga yo'llab qo'ygan bo'lsa o'sha zalolatdan to'g'ri yo'lga yo'laguvchi zot yo'q shahodat beramizki allohdan o'zga sig'inilishga loyiq haq mabud ma zot yo'q va shahodat beramizki muhammad sollallohu alayhi vasallam alloh taoloning bandasi va rasuli deb avvalan ovozim biroz bo'g'ilgani sabab sizlardan uzr so'rayman ovozim o'zgacha chiqsa biroz sizlarga noxushlik olib kelsa mazur ittasizlar alloh taoloni imtihoni yani ekan inshaalloh bu dardlar hammasi o'tib ketadi nasib bo'lsa alloh taolo barcha bemorlarga shifo bersin yer yuzidagi muhtojlarga xossatan hozir bo'layotgan falastinda bo'lib o'tgan mana bu voqealar uyg'uristonda bo'layotgan voqealar yamanda suriyada iroqda afg'onistonda butun islom ummatida bo'layotgan musibatlarni ko'rib eshitib turibmiz qalblarimiz ezilib turibdi alloh taolo barcha mazlumlarga o'zi yordam bersin zolimlarga o'zi kifoya qilsin yer yuzidagi zolimlarni ana shu dunyoda burnini yerga ishqalab ishqalab qiyomatda jahannamiylardan qilsin amin bizlar o'tgan dars amallarni taroziga qo'yish masalasida gapirgan edik mezon haqida al mizan alloh taolo yo amalingizni yo o'zingizni yo nomai amollaringizni taroziga qo'yib hisob kitob qilib o'sha taroziga muvofiq amal qilgandan so'ng keyingi navbatda bir amal bo'ladi tarozidan o'tgandan so'ng insonlar xursand bo'lib keladi ba'zilar o'zini oila ahllariga o'qinglar mani nomiy amollarimni o'qinglar man o'tdim imtihondan deb xursandligidan baqirib yuboradi ana shu xursandlikni har kim har xil o'sha paytda ba'zilar xafa ba'zilar o'tmagan tarozida og'ir bo'lmagan xursand bo'lgandan so'ng shu holda turganda ta alloh taolo jahannam ustiga sirot ya'ni bir ko'prik qo'yadi o'sha şey ko'prikni o'rnatishga amr qilganda kishilar o'tishi kerak bo'ladi kim sirot ko'prigidan o'tsa uyog'i jannat kim yiqilib ketsa jahannam ana shuni bizlar aqidada tarixda ham hozirda ham hamma biladi sirot ko'prigi bor degan gapni musulmonlar bilishadi mo'min muvahid va taqvodor zotlar ajralib jannat sari yo'l oladilar mushrik kofir va jinoyatchi kimsalar esa jahannamga qulaydilar allohning izni yani bilan mana shu sirot haqida gaplashamiz aslida sirot lug'atda bir to'g'ri va yorug' oydin yo'l ma'nosini anglatadi biz kamida mo'min musulmonlar besh mahal namozimizda farzda kamida o'n yetti marta sirotal sirotal mustaqim deymiz bizlarni to'g'ri yo'lga eh, sirot idina sirotul mustaqim istiqomat yo'liga yo'llagin bizni hidoyat qilgin bizni deb besh mahal namozda kamida farzida o'n yetti marta duo qilib so'raymiz ana shu sirot endi lug'aviy ma'nosi ko'prik bo'lsa shariatdagi istilohdagi ma'nosi bu yerda buni dalili imom muslimda abu saidl hudriy roziyallohu anhudan rivoyat qilib aytadilar u kishi abu said aytadilarki sirot mo'minlar uning ustidan yurib naim jannatlariga mushriklar esa jahannamga o'tishlari uchun alloh taolo jahannam ustiga qoradigan qildan ingichka va qilichdan o'tkir ko'prikdir dedilar qildan ingichka va qilichdan o'tkir buni tafakkur qiling subhanalloh bu endi aqlga sig'masligi mumkin qanday qilib o'tadi odam nima degani bu deyishi mumkin kimdir chopib o'tadi har xil rivoyatlar kelgan lekin olloh taolo qodir zot alloh taolo shu dunyoda aql berdi insoniyatgaki bu mumkin metafor bu mumkin bir bilmaymiz uni kayfiyatini biz aniq bilmaymiz lekin shu narsa bo'ladi odamlar o'tib ketadi yo yiqilib tushadi kimdir chaqmoqda o'tib ketadi kimdir yiqiladi sudraladi deyilgan hozirgi endi de qiyos qilsang agar buni ojiz aqlimizga noqis aqlimizga hozirda insonlarga masalan yigirma o'ttiz yil oldin bir parcha temir bir birimizni ko'rib gapiramiz man bu dunyodan san u dunyoni chekkasidan turib gapiramiz deganida bir ellik yil oldin hech kim ishonmasdi bir birimizga xat yuboramiz hali doli sekundlarda boradi desa hech kim ishonmasdi hozir mana hozir ishonyapti odamlar bir sekundda tekst messej masalan sms yuborsangiz borib qaytib kelyapti dunyoni qaysi chekkasida bo'lishidan qat'iy nazar lekin o'sha svez yaxshi bo'lmasa aloqa yaxshi bo'lmasa pulni yaxshi bermagan bo'lsa o'ziga yarasha muammosi bo'lsa aylanib yotadi sms yuborsangiz aylanib yotadi yurish qiyin bo'ladi yo videolar xira ko'rsatadi ya'ni yaptı, de, buladı, bu narsaga aqlimiz yetyapti hozir ko'ryapmiz olloh robbil alaminni qiyomatida u bo'ladi bu bo'ladi tarozu sirot jahannam jannat deganda ba'zi insonlar aqli hazm qilmaydi qanday qilib qilichdan o'tkir qildan e, ingichka bo'lgan narsani ustidan odamlar o'tadi deb xayol qiladida uni shunaqa bir aqli bilan hazm qilmoqchi bo'ladi aslida bunaqa emas hamma narsani aql bilan hazm qilinmaydi subhanalloh sahih hadisda keladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki daraxt ostida bayat bergan biron kishi do'zaxga tushmaydi dedilar bu siyratda bizlar bayatul aqobani bilamiz va bir daraxt ostida bo'lgan bayatni bilamiz o'sha bayat bergan shaxslar jahannamga tushmaydi deganda hafsa roziyallohu anha umar roziyalohu anhuning qizlari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ayollari savol so'raydilar yo rasululloh sizlardan har biringiz unga tushuvchidirsiz demaganmi deb olloh taoloning oyatidan olib keladilar ya'ni alloh taolo aytyaptiki qur'onda jahannamga har bir kishi unga tushuvchidir degan oyat bor shunga demaganmi deganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki olloh taoloning so'ng taqvodor bo'lgan zotlarni qutqarurmiz va zolim kimsalarni tiz cho'kkan hollarida jahannamga qoldirurmiz deganini eshitmaganmisiz dedilar demak ko'prikdan o'tayotganda de har bir mo'min musulmon jahannamni bir sidra ko'rib o'tadi uni amali iymoniga yarasha kimdir chopib o'tadi kimdir chaqmoqda o'tadi kimdir sudralib yiqiladi l ana shu hadislardan oyatlardan bilinadiki sirot ko'prigi bor har bir mo'min o'sha narsadan o'tadi va ko'radi jahannamni yo hidi yo ko'zi yo tani yo bir narsasi bilan his qiladi ana shu sirot endi tushishni ulamolar ikki xil bo'ladi degan birinchisi kirish ma'nosida bunga kofir mushriklar kiradi yuz foiz kirib ketadi jahannamga ikkinchisi sirot ko'prigidan o'tish ma'nosida bo'lib bu taqvodor mo'minlar uchun alloh taolo ular haqida aytgandek so'ng taqvodor bo'lgan zotlarni qutqarurmiz va zolim kimsalarni tiz cho'kkan holda jahannamga qoldirurmiz dedi endi hadislar oyatlar har xil kelgan juda ham ko'p sirot haqida man yuqorida aytdim amaliga bog'liq bo'ladi o'tishi bu dunyoda qilgan amaliga bog'liq bo'ladi solih muvahid allohni bir degan bo'lsa chaqmoqde o'tib ketadi ba'zilari ot ustiga chopganday o'tib ketadi ba'zilari yugurib ba'zilari yurib ba'zilari sudralib ba'zilari sudralib yarim yo'lga borganda uni har xil jahannamdan kelgan alovlar qalqonlar ushlab tortadi uni amali ko'rsatadi o'sha narsani xuddi hozirgi telefonlarimizni misol keltirsak viplarda masalan qimmat narsa bersangiz svezingiz zo'r aloqangiz mashaalloh wifi yaxshi ishlaydi muammosi yo'q tiqillamaydi paqillamaydi zo'r ishlaydi arzon to'lasangiz eng arzonini eng rasvo chiqqan bo'lsa aloqalarni to'lasangiz doim muammo yerasiz paqillaysiz piqillaysiz ko'rinmaydi olmaysiz bir narsani doim aylanib yuradi xuddi shunaqa ya'ni u uchun to'lash kerak vip bo'lish uchun eng oliy chaqmoq deb o'tib ketish uchun bu dunyoda uni sirotni mukofotini sirotni to'lovini to'lash kerak bu dunyoda yaxshi amallar qilish kerak olloh aytyapti qiyomatda shunday sirot bo'ladi o'tib ketasizlar bu dunyodagi nomi amollaringiz sabab odamlar xursand bo'ladi har xil xavf ko'radi insoniyat ko'radi bu narsani xullas man bir voqeani keltirmoqchiman sirotdan oxirgi bo'lgan kishini yani voqeasi oxirgi bir mo'min musulmon musulmon hayotda ko'p yomonliklar qilgan xato qilgan lekin musulmon o'shani tarixi bor imom muslimda kelgan hadis abdulloh ibn masud roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi endi hadisni tarjimasi bu matnda ikki xil uch xil kelgan shunda biron kamchilik bo'lsa yo matnlar almashilsa o'zimdan aytaman ma'zur tutasizlar lekin asl maqsad shu buxoriyda ham bor muslimda ham bor qolgan sanatlarda kelgan umuman olganda bir hadis faqat har xil rivoyatlarda kelgan roviylar bilan jannatga oxiri bo'lib bir kishi kiradi buni endi tarixini bilish kerak qanday kiradi xullas sirotdan o'tayotganda uni gunohlari og'ir kelib sirotdan yiqilib ketadi musulmon odam jahannamga kiradi jahannamni qa'rida azoblanadi bir necha yillar azoblanadi keyin uzoqdan alloh Allah taolo uni rahm qilib jahannamdan ozgina yaqinroq ya'ni yengilroq joyga ko'taradi jahannam qarida ko'taradi va u go'yoki bir jahannamdan chiqqanday bo'lib bir nafas olib qarasa uzoqda bir daraxt ko'ryapti endi qiyomatdagi bo'lgan daraxt jannat deyapmiz umuman boshqacha u mo'jiza u tafakkur qilib bo'lmaydigan daraxtni ko'radiyu ey robbim deydi mani o'sha daraxtga yaqinlashtirgin deb duo qiladi hech bo'lmasa soyasidan bahramand bo'lsam o'sha yerdagi suvdan ichsam deydi alloh robbil alamin unga qarab xitob qiladi ey odam bolasi agar seni o'shanga bersam o'sha daraxtga yaqinlashtirsam mendan qaytib boshqa narsa so'ramaysanmi deydi yo'q robbim deydi hech narsa so'ramayman faqat shu daraxtga yaqinlashsam bo'ldi deydi alloh taolo uni daraxtga yaqinlashtiradi u daraxtdagi rohat qilib bir jannatda yurganday bo'ladi daraxtni soyasida yana qarasa teparoqda undanda kattaroq daraxt bor yana go'zal yana chiroyli robbim o'sha daraxtga mani yetkazgin deydi alloh taolo aytadiki boyna san manga va'da bermaganmiding boshqa narsani so'ramayman deganda to'g'ri va'da bergandim ollohim shuni xohlayapman bergin dedi olloh yana boshqa daraxtga yaqinlashtiradi unda endi yana mazza qilib subhanalloh deb yana teparoqqa qarasa yana bitta daraxt undanda kattaroq daraxt ey ollohim shunga yaqinlashtirgin deydi aolloh aytadiki shuni bersam boshqa narsa so'ramaysanmi allohiy so'ramayman de xullas tepaga yaqinlashib kelyapti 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 qarasa endi jannatni darvozasini ko'rdi uzoqdan jannatni darvozasi ey robbim deydi jannatga emas deydi shu darvozaga yaqinlashtir deydi shu darvozaga yaqinlashtir o'sha jannat ahlini eshitay deydi bandam va'da qilguvdingku hech narsa so'ramayman deb deganda boshqa hech narsa so'ramayman deydi endi jannatga yaqinlashtirib darvozasini ortida o'sha musulmon eng oxirgi musulmon jannatiylarni ovozini eshitadi darvozani uyog'ida jannatiylar ishrat mazza qilib yurishibdi bu sahih hadis keyin robbim deydi jannatga kirgiz mani deydi jannatga <laughs> kirgiz mani deydi alloh robbil alamin aytadiki sanga deydi ana shu dunyodagi barcha narsa yer yuzida nimaiki bor ediyu barcha narsa mislicha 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 deb besh marotaba ko'taradi beshta mar banda boydagi banda uyalganidan ey robbim bo'ldi bo'ldi yetadi de, yetadi de, deydi o'n barobar yer yuzidagi bor noz ne'matlar o'nta mislicha va jannatga kirsang xohlagan narsa sanga deydi subhanalloh endi uni qalbida bo'layotgan narsa xursandligidan o'sha sirotdan o'tib ketib jannatga kiradi unga bor narsa xohlagan narsa yer yuzidagi hamma narsa o'n barobarga ko'tarildi uni xayolida jannatdagi eng baxtli eng ko'p narsa olgan shaxs deb o'zini xayol qiladi vaholanki yer yuzidagi musulmonlarning eng oxirgisi jannatga kirganni mukofoti bo'ldi bu subhanalloh eng oxirgisiga shuncha berilsa yer yuzi tafakkur qilganmisiz kim ayta oladi yer yuzini hamma joyga man sayr qilib chiqqanman deb uni sayr qilish xayolga keltirish qiyin bahrda nimalar bor tog'larda nimalar bor tillakonlar bor nimalar bor o'shani o'n barobaricha kamida ikkita hur va xohlagan narsa uni xayolida undan katta ish yo'q jannatda eng kattasi shu deb xayol qiladi demak sirotdan oxirgi o'tgan musulmonning ahvoli shunaqa ekan alloh taolodan duo qilib so'raylik sizu bizlarni hech qanaqa savol javoblarsiz musibatlarsiz boynagi chaqmoqdek o'tib ketadigan haqiqiy mo'min musulmonlardan qilishini alloh taolodan so'rab qolamiz qolamizg'f <gülme> yeah,